Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari. Bugun yangicha keskinlikda obzor qilib ko'rsatib beramiz hamma joyini. Tormozlar kelgan bo'lsa, old tormozlar жидкость li bo'lgan. Falon razmerlari 3,5 ga 12 bo'ladi. Vitri oynalari, magnitofonlari, kaska, domkrat, falon kuchlargacha bor. Orqalari keng chiqqan. Saka diskalik. Orqalari keskinlik, bemalol odam ham o'tiraveradi. Keskin yuklaringni ortaverasizlar. Bunday pastga tushib turib. Holatda insonlar bu holatda yuk yuklasanglar ham bo'ladi, bemalol keskingacha. Понижный поршень lari bor baquvvatidan. Akkumulyator kelgan bo'lsa, akkumulyatori 32 likdan 5 ta bo'ladi, zaryadi 60-70 kilometrga yetadi, tezligi maksimal 40 bo'ladi. Narxi kelgan bo'lsa, uni narxi $700. Vodiy bo'ylab доставка si ichida borib beriladi. Bemalol telefon qilaverasiz, pastda nomerlar qoldiramiz. Описание da ma'lumotlar yozib qo'yamiz. Rahmat.